Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sizlar salomatmisizlar, tuzukmisizlar? Navbatdagi yana videoyimiz albatta tabobat haqida bo'ladi. Ko'pchilikka tanish bo'lgan tabiblarning faoliyatlarini kuzatib boramiz va natijalar bilan ham sizlarni tanishtirib boramiz. Maqsad natijani ko'rib ixlos bilan bir kishi keladigan bo'lsa, davolanish jarayoni, tuzalish jarayoni tezroq bo'ladi, to'g'rimi? Bugun mana kim oldi deb o'ylaysiz? Namanganimizda taniqli shifokor tabiblardan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Farhon aka, bu safar ham men gapiraversam yana so'katdan u ishlayotganlar. Aka, siz gapiraverasiz, tabib nima keragi bor deydi. Muzaffarxon mana o'tgan videomizda grija kasallari to'g'risida gapirdik. Grija kasali tuzalganlar bilan suhbatlashdik. O'zlari gapirib berishdi. Yana shunaqangi bemorlar kelishyaptimi? Davolanish qanaqa ijobiy, davolash ijobiy ta'sir qilyaptimi? Mana endi Allohga shukr qilamiz. Assalomu alaykum hurmatli eshituvchilar, o'quvchilar. Endi nima shunaqa deymiz? Mana bizni shunaqa bir muolaja bizga Alloh nima qildiki, bir ro'para qildiki, bundan bir tamagirlikda foydalanmaymiz. Qanaqa inson bo'lsa, qanaqa kasali bo'lsa, avvalo Xudo shu shifo topyapti. Mana grija kasalini reklama qilganimizdagina mana tuzatish. Mana oldin mana 5-6 ta akamizlar kelishdi. Yoshlari katta 64-65 yoshga. Hammalar natija olishdi. Masalan, avvalo Xudo bu grija deb ko'pchilik u belga yopishib oladi, tuzga yopishib oladi. Isboti bilan mana o'z bemor akamizga ham aytib nima qildi. Mana kechagina ham bir bolacha keldi, 12 yosh bola, 12 yosh bola. Tuzli qo'ldan ham sakrab chiqib ketgan. Allohning qudrati bilan bir kunda mana shu narsa yo'qoldi. Kecha rasmga olib qo'ysam bo'larkan dedim-da, endi mana shu yerdagi yo'qolgan tuz mana belli ichida bu shakar singari yeydi biz muolajada. Nimagaki biz qon aylanish sistemasini yaxshilaymiz. Mana jigar faoliyati mana energiya akkumulyatori deydi organizmda. O'sha energiya akkumulyator zaryadlangandan keyin moshina yuraveradi. Bu jigarni ham biz zaryadlaymiz-da. Shu hisobiga odamlarda shifo tez bo'ladi. Natija yaxshi bo'lyapti. Natija zo'r bo'lyapti, Xudo xolasa. Shu anaqangi teri kasali bilan yoki terisidan tuzi chiqib ketgan deyapsiz-ku. Shuni rasmga olib qo'ying, keyin do'y posle qilib tuz olgandan keyin ham rasmga olib o'zini gapirtiring, ikkita rasmni ushlab olsin. Mana qo'lim avval manaqa edi, mana qo'limdan ham hattoki bilinib turuvdi. Mana endi tuzalgan holati desa, yana ham odamlarda ixlos birinchi o'rinda-yu davolanishda. Endi o'shani men endi bunchalik tez bo'lib ketmasa bo'ladi. Natija o'shanga qarab narsa qilib, lekin bir kunda yo'qolib ketmasa kerak dedim-da o'jaga. Mana shundoq bugun ko'rsatsam boshqalar ishonmaydi. 12 yosh bola bu yillar g'arsillab yotibdi, o'zi asli qurtga kelgan, u boshqa nimasi hamki bugun ko'rsam yo'q. U bola o'zi ham mana qizlar yo'qolib qolibdi, doktor aka. Undan tashqari mana grijalar, tuzlar mana ichkarida erishiga asosiy sabab chalan yeymiz. Lekin mana ba'zi bir insonlarda mana shu o'ng yonboshda shu ozgina so'kali singari narsa bo'ladi. Mana yangi bir ishchimiz bordilar, ko'zlariga ko'rsatib qo'ydim, tuzni erishin. Shundoq 2 kunda majinga chiqib turganli so'galli tars bizim muolaja kesib yo'qotdi. Shu tuz chiqqan tuzni eritib, dumbada. Dumbadagi tuzni eritib mana shu yerda bo'ladi. Tushirib yubordi, ko'ziga ko'rsatib qo'ydim. Men endi nima demoqchiman? Bu bizim muolajalar ichak, jigar, yuraklarga foyda qiladi, buyraklarni tozalaydi, prostata bezlarini shamollashini oladi, hamma yoqqa yaxshi. Yana bir natijaki mana ho'jaga men ozgina gapirib olay, bittasi 5 yil uxlagan ekan. 5 yil uxlagan, unda nima? Umumiy oqsil kam. Qanaqa uxlagan? Yurgan yo'lda uxlaydi. Uyqusirab yuradi. Moshinada ham ashaka kecha bitta bir yigit sizni taniydigan yigit 3 marta uxlabdi. Mana keyin xonaga kirsak ham uxlab yotibdi-da. Bu narsa umumiy quvvat yo'q-da. Odam ko'z o'zidan o'zi mana quvvat kelmaydi, uxlab qoladi. Kecha bir kun muolaja oldi, bizga uyqu bermadi. Umuman normalni yurib
kechgacha Sergey ham kutib turdi, boshqa qildi. Mana shu bizim muolajalarimiz azbaroy xudo, Allohga shukr qilaman. Yaxshi natija tez bo'ladi. Yana mana bir akamiz mana Chortoqdan kelyaptilar, buni o'zlari gapirsinlar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Asosan mana shu akadan gap olgani keldim. Ha, sog'ligingiz yaxshimi? Aka o'zingizni tanishtiring. Men Chortoqdanman, ismim Abduvohobman. O'zi sizni haligi bir Facebookda bergan tavsiyangiz orqali kelgandim-da. Endi hali nima desa bo'ladi? Oddiy tilda aytganda shu SMS orqali sizga rahmat deb qo'ymoqchi edim. Rahmat deb qo'ymoqchi edim. Avvalo Xudo mana uchrashtirdi-da endi. Qornim dam bo'lardi-da, haligi ovqat yeb ovqat chiqarishni o'ylardim faqat. Miyada shu xayol edi-da. Buni hozir qotish bormidi? Ich qotish bor edi, ovqat yaxshi hazm bo'lmasdi-da. Yana o'zi 2 marta infarkt bo'lganman, doktorlar yur deydi. Yursam meni quymichi og'rirdi. Bitta nuqta 20 metr, 30 metr yurgandan keyin og'rirdi. 4-kundan qorinda mana bir tomonda og'riq, постоянно og'riq bo'lardi. Dori-pari ichardim, boshqa qilardim. Og'riq yo'qoldi 2-3-kundayoq. Endi mana ovqat hazmi yaxshi, og'riqlar yo'qoldi. Kechqurun yurib ko'ryapsizmi? bir 200 metr yurdim kechqurun. Yo'qmi? O'zim mana pilapoyadan sigaret chekib turaman. 5 marta 6 marta chiqib tushyapman-da. Og'riq yo'q, tana yengillaganga o'xshayapti-da. Nechta bo'ldi bugun? Bugun Xudo xolasa 6-kun. Maşallah. Endi bir kunda 2 marta, 3 marta darinam ko'tarilardi. O'zi shu 120 yuradi, ko'proq 30-40 ga chiqib kelsam azam qochib qoladi. Hozir darinam tushib ketyapti. Yaqin o'rtada kofe, novot degan narsa ichmagandim-da. Ketish ham yaxshi emas u. Yo, yaxshi emas. Normaga tushyaptimi yo? Normaga tushganligimni bilmayman endi. Darinam asosan ko'tarilib ketardi-da. Unga 2 talab, 3 talab tabletka ichardim. Hozir kelganimdan beri tushib ketyapti. Kofe, novot ichyapman hozir. Yaqin o'rtada kofe, novot ichgan odam emasdim hozir. Demak, o'zgarishlar ijobiy, ha? Men o'zgarishdan to'g'risi bunaqa tez natija bo'ladi deb kutmagandim. Tavakkal qilib kelavergansiz. Endi sizni baribir ko'p yaxshi narsalarni hali tavsiya qilasiz-da. Men haligi ishondimki, yaxshi bo'ladi dedim, Xudo xolasa yaxshi bo'ldi. Ko'p joylarga endi birovi u bu deb yomonlash hojati yo'q. Ko'p tabletkalarni ichganman-da, foydasini ko'p ham sezmaganman. Bu tabiiy ekan, mana Xudo xolasa yaxshiman. Hali qorin shib xuddi bir semiz odamga o'xshab turadi, men qornim qisqarib ketdi hozir. Men uydagilar ham hayron, nima qildingiz qorinni deydi. Yaxshi, Xudo xolasa. Shifoxonalarda sharoitlar qanday? Doktor tanjollari sharoitlar nimalari ham xuddi nima desa bo'ladi. Haligi universal soldatga o'xshaydi, hani medsestralar ham. Ship hali tozalab ketyapti, hali yinan tiqib ketyapti. Muomalasi ham yaxshi, doktorga o'xshab. Zo'r mutaxassis. Doktor ham muomalasi ham yaxshi ekan. Kelib meni topolmayapman desam, o'zi tashqariga chiqib doktorga kutib turibman dedi. Yaxshi ham telefonda ko'rganim rasmini, bo'lmasa men tanimas ekanman. Hozir yaxshi, mana yonimdagi anjollik men bilan teng ekan, 62 ga kiribdi, qulog'i chingildar ekan. Chingillaganda deydi, shu o'zim bosolmay qolaman, tashqariga chiqib ketkim kelar deydi. Hozir 3-4-kunda qulog'i chingillashib qoldi. Yo dedi, xijolat qilaman dedi. Men aytdim, yur birga desam, unamadi. Asakadan ekan. Dima qo'yimga aytib qo'yish kerak-da buni. Qulog'i chingillaydi, shu bizlikchani yo'qotishini hech olib kela olmadim. Qulog'i chingillaganda vobshe mazasi qochib qolar ekan. Hozir qulog'i chingillamay qoldi hozir. Men bilan teng kelgan. Xudoga shukr, yaxshi doktor tanjollari sog' bo'lsin. Ya, men ko'zim bilan ko'rganim. Quloq chinqirishi ham o'sha to'xtaydi. Quloq ko'pchilik quloq shang'illashini boshqa yog'larga bog'laydi. Qorindagi gaz diafragmani ko'tarib, quloq pardasini baqa chiqarib qo'yadi. Ha shunda quloq shang'illaydi. Endi mana bu narsa tushgandan keyin parda joyiga keladi. Jangillash yo'qoladi. Dangillagan joyiga narsa qiladi-ku. Juda ko'p kasalliklar asosan qorin damlanishi, ichaklarni shlaklar o'rab qolishi shularga bog'liq ekan. Men qorin dam bo'lishi tuzalsa ham shu oyog'imdan, belimdan, shu tizam ko'zdan natija kutmagandim-da. Ularni tuzalmasa ham doktorga borsam, yuragingiz davolab qo'yar, kalaskada ham yuraverasiz deb askiya qilyapti dedi. Hozir men Xudoga shukr. Hamma tomonlama yaxshi. Endi to'g'ri gapda avval Xudoyu. Oyog'im ham yaxshi-da hozir. Men haligi nabiram bilan teng ovqat ichardim-da. Nimaga desangiz, uni chiqarib olish bor-ku endi.
Hozir yaxshi, ishtaha ham yaxshi hozir. Alloh komil shifo bersin. Xudoga shukur, doktor tan joylari sog' bo'lsin, rahmat. Shiri Asekali akaga ham salom deb qo'ying. Ya gap yo'q. Siz Hoji aka, yetkazsangiz shuni o'zi yetarli. Hoji aka, Albatta. sizga ham rahmat, tan joyingiz sog' bo'lsin. So'kingizni icha olmasak ham telefonda ko'rib turibman endi lekin. Boring, qaytishda kirib o'ting. Xudo xohlasa, xudo Yoki mana xohlasa. Muzaffarxon o beradi, Abror o beradi. Ya gap, yo hazillashyapsiz. Yo'q, Nima qayda? Yo'q, Telefonda telefonda hali nimalarga Hoji aka tanjoningiz sog' bo'lsin deb SMS yozib qo'yardim, mana o'zlarini ko'rib hozir aytayapman-da endi. Alloh salomat qilsin. Muzaffarxon, sizga ham rahmat. Doimo yengil bo'lsin. Kelgan bemorlar sog'pa-sog' bo'lib ketsin. Yana bitta narsani aytib qo'ymoqchiman azizlar. Hozirgi mana 25 mi 26 dan boshlanadimi gul bayrami? Shu oyda. Shu oy oxirida boshlanadi gul bayrami. Hayit o'tkazib kelasizlar azizlar. Endi mabodo gul bayramiga bir o'q bilan ikki quyonni uramiz deydigan bo'lsanglar, shu yashash sharoitlari yaxshi. Yashash sharoiti nihoyatda yaxshi. Ikki mahalmi ovqat? Ovqati yaxshi. Ikki mahal Ovqati yaxshi. Ovqat beradi. Ham muolaja olasizlar. Gassisaga pul to'laysizlar, uxlaysizlar, chiqib ketasizlar. Lekin o'sha pulni shu yerga to'lasan, undan ham ozroq tushishi mumkin. Ya, ham arzon ekan. Ham tabiiy. Tabiiyda. Aytaman-da aka mana. Gul bayramiga kelishadi o'z odam. Baribir davolanishga muhtojlik bor odamda. To'g'ri. Bekor turgandan ko'ra kunduzi davolanib, baza qilib, kechqurun baribir shomdagi aylansa chiroyli-da bo'lgan. Ha, yo'q, chiroyli. Keladigan bo'lsanglar, mabodo mana shu odamga telefon qilib qo'yib, menga bitta xona olib qo'y deysizlar. Nechta xona bor? Xona yetarli. Odam sig'may qolib yana yo'q, joylarimiz tevadalarda ham iloji boricha shu qulay qilib, mana Facebook, nima deysiz maslahatga? zo'r bo'ladi, o'zlariga ham yaxshi bo'ladi. Kelishyapti. Mana Surxondaryodan pul sarf qilib kelishdi. Bitta o'q bilan ikkita narsani. Ham gul bayramini tomosha qilib ketishadi. Ham bu yerda licheyni, ovqatlari tayin, boshqa ham nazorat bo'ladi. Uxlagani xotirjam joy bor. 2 mahal ovqat bor. 3 mahal ham qilib beramiz agar gul bayramiga ketishganda. Nimasi yo'q. Mayli nimasi emas. Rahmat. Aka, sizga ham rahmat. Tanjoningiz sog' bo'lsin, doktorga ham rahmat. Martabalaridan nurli bo'lsin. Nevaralarini, bolalarini baxtiga uzoq umr ko'ringlar. Rahmat. Shu aka bitta savolim bor-da, o'sha grija bo'yicha ham aziyat chekkanmisiz, chekmaganmi? Aytayapman, men qizimni ko'zi og'rirdi, mana quymoch, mana yelkam, bel, bo'yin og'rirdi-da. Grija deyisharmidi? Endi grija derdi, haligi mana infarkt bo'lganligi uchun haligi muolajani ko'pi mumkin emas derdi-da. Infarkt, men ham 3 marta infarkt bo'lganman. Infarktni yengib tashlaysiz. Qanaqa qilib aytaymi? Bir kunda 1 litrdan olma sharbatini iching, olmani chiqarib uyda. Yaxshi-ku. Ertalab choydan keyin chaqnaganda yangi chiqarib ichavering, 1 stakan, 2 stakan qilib. Men 3 marta infarkt bo'lganman, lekin hozir doktorlar tekshirsa menda infarkt alomati yo'q. Men soppa-sog'man, alhamdulillah. Men 2 marta bo'lganman, 3 marta stent qo'ydirganman-da. Hech narsa qilmaydi. Olma sharbati yurakka quvvat bo'ladi. Keyin haligi nimalarni ham haligi yaxshi aytdingiz, Hoji aka, tanjoningiz sog' bo'lsin, rahmat. Rahmat Hoji aka, sog' bo'ling, sizga ham rahmat. Telefon raqamlaringizni yozib qo'yamiz ekranga, xudo xolisa. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Faqatgina murojaat ertalab soat 8 dan kechqurun 8 gacha yo bo'laveradimi? 2-3 gacha. Yo'q, kechqurun ham qilishersiz 10 gacha. Asosan javobimiz kunduzi mana akam ko'rib turibdilar. To'xtamaymiz-da. Men bemorlarning ustiga kiramiz, obxod, tekshir, muolaja bilan kirar ekanda. Mana masalan, o'sha keyin o'sha ko'proq javobimiz o'sha kechroq bo'lyapti. Telegramga yozsa ham bo'ladi. Ha, Telegramga. Ha, hammasi bor. Shular yozish. Salomat bo'ling, Muzaffarxon aka. Rahmat, baraka toping.